Assalomu alaykum, hurmatli prezidentim. Mana bu bir nochor bir otaxonimiz. Yoshlari bir nima deydi, ishki ham yorug'siz insonda bunday qaraganda. Na mahalla, na deputat muborak Karimov ko'chasi ekan. Mana 53-chi xonadon. Assalomu alaykum, familiyangizni aytib o'ring. Kimsiz? Ochilov Jo'ra. Jo'ra. Sizga mahalla tarafdan birontasi kelib, oila sharoitingizni sizga bir moddiy tarafdan, bir ma'naviy tarafdan yordam berganlarmi sizga? Yordam bermagan. Ammo hech narsa yo'q. Mana uyni ko'rmay, uyni ko'ryapti. Hech mana masalan qancha vaqtdan beri hech kelib xabar olmayapti bular? Ancha bo'ldi. Ancha bo'ldi. Anchasi qancha? Bir yillar bo'ldimi? Bir yillardan o'tdimi? O'tgandir ham mana qalantirma bir bola boshladi qo'shindan beri hech narsa. O'sha karantindan beri ham hech yo'qlab kelmayapti. Prezident tarafdan kelgan sovg'a salomlarni bilan yo'qlamadimi sizni? Yo'q, yo'qlamam kelgan. Sizni sog'lig'ingiz qanaqa? Sizni nima deydi, jismoniy harakatingiz, oyoq qo'lingiz, sog'lig'ingiz o'sha bansada yo bo'lmasa mahallaga temir daftardamisiz yo nimalardan? Temir daftardaman, deki boshim og'riydi. Boshim bir avariya bo'lmadim, shundan beri mana shu ahvolda. Kalla mana shunday. Siz mana muhtaram, bir narsani qo'ysam esimdan chiqib ketadi. Sizda? Chunki yakka o'zingiz yashaysizmi bu yerga? Turmush? Yo'q, oilam bor. Oilangiz bor. Uydalarmi? Ikkovimiz. Yo'q, ishga ketganlar bor. Masalan, mana sizni hozir ijtimoiy tarmoqqa chiqaraman. Sizni mana shu murojaatlaringizni ijtimoiy tarmoqqa, prezident shaxsan mana shu prezident, mana senatorlarimiz, deputatlarimiz, prokurorlarimiz mana shu sizga masalan nima yordam berishlarini so'ra dedingiz. Mana uylaringizni ko'rib juda ham nima deydi, bu uylaringizni ko'rib avariya holatida bunday qaraganda oddiy uylardan loyshovoq uy. Uyingizni ichini ko'rsatsangiz bo'ladimi bova? Bu hovlingiz necha sotix sizda? Hovliga hech kelib o'lchaganim yo'q, bilmayman. Ha, bu soliq pullari ham to'laysizmi? Qancha pensiya olasiz? Pensiya ham oz. Qancha? 300 000 olaman. 300 000. Shu vaqtgacha bironta nima tarafdan kelmadi? Mahalladan, bansadan? Mahalladan, bankadan bir marta kelgan yo'q. Xalq qabulxonalariga chiqmadingizmi? Yo'q, olmayman ham, olmayman ham, bermaydi. Sizga nima yordam berishlarini so'rar edingiz? Prezidentga murojaatlaringizni qoldirar edim. Mana ijtimoiy tarmoqlarga siz o'zingiz xohishingiz bilan o'zingiz nima deydi, uverin bo'lib chiqyapsizmi shu tarmoq nimalariga? Ha, mana shu uylar, uy o'man shipirlasin. Remontini so'rayapsizmi? Remont so'rayapman. Ha, uyingizdan suv o'tadimi, chakka o'tadimi? O'tib ketadi. Mana shu yil o'man o'tib ketdi. Aha, bir uyingizni ichini ko'rsak bo'ladimi? Ha, bemalol. Bir nima qilib yuboring? Svetlaringiz bormi? Hurmatli prezidentim, mana akay, mana shu bu nimamizni uyiga keldik. Mana uylarini ko'ryapmiz. Svetlaringiz yo'q. Voy, bu uyini patologlari ham yo'q. Mana qarang. Patologlari yo'q, uylarini qarang, ahvollarini. Bularni umuman ham yo'qlab kelmayapti bu Haytova Dilorom, Asadov Ergash, mana bu shaxsan xotin-qizlar rahbariga hech telefon qilib, murojaat qilib qoldirmaganmisiz? Uylaringiz remontini, ta'mirini so'rab. Qaramaydi, ko'rmaydi, nima kerak? Hech borilmagan. Mana bu uyni ichi qorong'i, buni qarangizlar. Uyda tepasining patologi yo'q. Shu darajada achinarli ahvol bu. Uyga yashaganiga ham nima deydi, boriga shukr qilib yashaganiga ham mingdan ming rahmat deyman bularni. Bularni mana ishlamaganida, mana shaxsan hokimni o'zi mana ko'ring. Fuqarolaringizda mana akay qo'l ostingizdagi sodiq ishchilaringizni ko'ringki, mana ishlaganlarni ko'ring. Shu mana uyda ahvolini qarang, bu uyda ahvol na patolog bor, bu ilon chiqadimi bu yerlardan? Gazanda pazanda chiqadimi bu uylardan? Chiqadimi? Chiqadi ham. Xotiningiz biron joyga ishlamaydilarmi? Shu dalada ishlaydi, dalada. Ish bilan ham ta'minlamagan bular. Shu dalada ishlaydi, paxtada ishlaydi. O'zi pay olmay, o'zi o'tin olaman deb shu yoqqa borgan. Hurmatli prezidentim, men shaxsan
Men Aziza Mansurxondaryo Muzrobot tumani. Mana shu otaxonda uyga kelib murojaatini ko'rib chiqdim. Juda bu uyda ahvolini ta'riflab bera olmayman. Bularda ishlayapti deb o'ylaysizmi? Hurmatli prezidentim, bularga chora ko'ring. Vabshe bu hokimi ham, bu Fatimasi ham, Asadov Ergash ham, hammalari tili bir bulardi. Bu shunchalik xalqni qaqshatib qo'yibdi, ko'ryapsizlarmi? Uyni ichini ko'ryapsizlarmi? Qaqshatib qo'yibdi bularga. Bularga hozir faqat sizlarga uyni remonti, uylaringizni nimasi kerak sizlarga, to'g'rimi? Remont kerak, yomg'ir o'tib ketadi. Mana shaxsan iltimos qilib so'rab qolar edim, mana shu uylarning remontiga, boshqasiga chakka o'tar ekan uyiga. Mana bu qishdi kunlariga juda qiyin. Yordam berishlaringizni so'rab qolar edim. Men tegishli joylarga chiqaraman. Rahmat aka. Sizni murojaatingizni chiqarib beraman, ijtimoiy tarmoqlarga chiqarib beraman. Xabar olsa, birontasi kelsa, mening oldimga borasiz. Meni tanisiz-a? Men Azizaman. Shu Alisher Navoiy ko'chasi, hozir Bobo yurt ko'chasi bo'lgan. Shu yerda borib meni izlab toping. Biron gap so'z bo'lsa, sizga bosim qilsa, sizga bironta lishni gapirsa, Asadov Ergashmi qolgan hokimiyatdan keladimi? Nima karomat ko'rsatyapsa, nima qilyapsa, meni uyimda ahvolini qarading. Tikka-tikka gapiravering. Bulardan endi shattali qilib, yo'q bo'lmasa nima deydi? O'zingiz haqqingizni o'zingiz talab qilmasangiz, bular bu oilaviy sharoitingizni ko'rib turib yordam bermayapti. Men bularga hech narsa deya olmayman. Xo'pmi bova? Hech narsadan qo'rqmang, hech narsani o'ylamang. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Allohim bergan nimasiga shukr qilib yashab yuribsiz. Mingdan ming rahmat deyman. Manaka hurmatli prezidentim, bularni ko'rib kuzatayotgan bo'lsangiz, bularga yordam berishingizni bu hokimga, bu qolganlarga, hokimiyatlarga chora ko'rishlaringizni so'rab qolar edim. Bu amakiga juda ham yordam muhim. Eshitib, ko'rib xulosa qilinglarki, bir oqilona yordam berishlaringizni nima deydi? Bir nima tarafdan yordam berishlaringizni so'rab o'tar edim. Mana bu xaroba joylari qarang, manakay. Bu Islom Karimov ko'chalari. Shaxsan olib chiqyapsan, olib chiqyapsan deyapti. Mana ishlatib, qo'yillatib qo'yib biz olib chiqishga harakat qilmaylik mana. Chuqurlarni ko'ring mana. Musurlarni ko'ring mana. Ko'ringizlar mana musur chuqurlar. Ko'ryapsizlarmi? Bu yerga odam yashaymi, mol yashaymi bilib bo'lmaydi bu uylarga. Lekin shuni boriga shukr qilib yashab yurganiga sabriga qoyil bo'lardi. Mana men majbur bo'lamanki, mana shu xalqni muammosini ko'tarib chiqishga majbur bo'laman men. O'kungiday 26-chi tislada shaxsan hokimni o'zi kelib bizlarni eshitmasdan, bizlarni xo'rlab, bizlarni ko'z yoshimizga qaramayapti. Bizga menga deydi, ko'z yoshing o'tmaydi, deyapti. Bizni ko'z yoshimiz o'tmasa, bizga yordam qilmasa, u shaxsan xalqni orqasidan kelgan hokim kimga yordam qiladi? O'ziga o'xshagan qorni to'qlargami? O'ziga o'xshagan qarindosh bilish qilib ishga olganlargami? Qachongacha qarindosh bilish qiladi? Mana. Mana ko'ringlar. Mana tosh ko'chalar. Tosh ko'chalar mana aka. Qancha tosh ko'chalar bor. O'sha bir rais bo'lib o'tgan nimamiz vaqtida bir 4-5 ta ko'chani asfalt qilgan, qolgan hamma ko'cha tosh ko'cha mana. Mana uyda ahvolini qarang. Mana uyda ahvolini qarang, ko'ryapsizlarmi? Mana. Mana. Mana men chiqaraman. Bunaqa nohaqlik, voy haqiqati yo'q. Bergan asosli hech qanaqa haqiqati yo'q. Olib chiqaman men bu narsani.